Biza to'y boshlab qo'yuvdik. Nima taklif qila olasizlar? Bilgani keluvdik. Sizni tushundim. Hozir boshqaruvchimiz siz qiziqqan hamma ma'lumotlarni beradi. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Isroil Hoji ota tantanalar saroyimiz shu bugundan 1-aprelgacha juda katta chegirma e'lon qiladi. 200 ming so'mlik stolimiz 160 ming so'mdan deb belgilanadi. Agar keladigan mehmonlaringiz 200 kishidan oshsa, san'atkorlar sizga bonus qilib beriladi. Undan tashqari светомузыка, monitor, apparatura xizmatlari hamda kelin kuyov dekoratsiyalari bepul qilib beriladi. Va bu 160 ming so'mni ichiga kelin kuyov hamda san'atkorlarni stoli mutlaqo bepul. Menyuga keladigan bo'lsak, birinchisiga albatta somsa beriladi. Birinchi va ikkinchi ovqatni o'zingiz tanlashingiz mumkin. Agar to'y tayyorgarligiga yugur yugurlariga xohishim yo'q desangiz, u xizmatni ham biz o'z bo'ynimizga olamiz. Kelin kuyovlarimiz uchun 222 Mers avtomobili hamda ularni orqasidan ikkita Vito chiroyli mashinalarimiz xizmatda bo'lishadi. Va bundan tashqari foto va video xizmatlarimiz albomlari bilan birgalikda hamda sizga yana bonus sifatida to'rtta karnay, bitta surnay, bitta nog'ora, bitta doirani ham qo'shib beramiz. Bu sizga bor yo'g'i 230 ming so'mga tushadi. Adasi, manga ma'qul. Shu yerda gaplashib qo'ya qolaylik. Ma'qul. Bizning xizmatlarimiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilib, joylarni band qilishingiz mumkin. Ha, aytgandek, bizning manzil Nazarbek mosti.